İnsaflı aptekacılar yem var, insafsızlar yem var. Yok, düşüp kaptı çöktü. Gerek olsa üç beraber kuyba gelirler yem var da. Köp bugünden doğru topulmadık. Bilmedim. Lojbesi birinci nöbette tabi. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, Tur onlaynda ijtimoiy so'rovnoma dasturining galdagi soni sizlar bilan Kamina Akmal Abdulaziz. Bilamizki, bugungi kunda farmatsevtika yo'nalishi juda ham rivojlanib bormoqda. Yurtimizda dorixona va dori-darmonlarning soni kundan kunga ortib bormoqda. Bugun mana shu mavzu yuzasidan yurtdoshlarimiz o'rtasida so'rovnoma o'tkazamiz. Qani boshladik. Bugungi kunda yurtimizda dorixonalarimiz juda ham ko'p deb tuyulmayaptimi sizga? Ko'p bo'lganidan dori topilmayapti-ku. Ko'p bo'lganidan sizga kerakli dorilar yo'q. Narxlar haqida nima deya olasiz mana dorixonalardagi farmatsevtik mahsulotlari? Narxlar juda qimmat. Kasal bo'lsangiz, hech qachon kasal bo'lmang, avvalo doim sog' bo'ling. Kasal bo'lsangiz, antibiotik dori-darmonlardan foydalanasizmi yoki tabiiy mahsulotlarga murojaat qilasizmi? Tabiiy tabobatga. Tabiiylikdan foydalanamiz, aptekadan ham olamiz. Siz organizmingizga qaysi biri ko'proq foyda beradi? Men lishna manga tabiiy foyda beradi. Ha. Kampirimga nima deydi? Kampirimga nima? Mana siz, ha. Siz nima deya olasiz? Men ko'pincha dori olaman aptekalardan, lekin qimmat. Arzon deb qilsam, men Samarqanddan. Sen qimmatroq tashmanga qimmatroq atman. O'sha. O'sha olgan dorilar sizga foyda beradimi, sog'lig'ingizga? Foyda beradi. O'zi Hindiston doktoriga kelyapti. Yaxshi, nima qildi, yaxshi. Nevramni olib keluvdim, boshi uchun. Endi operatsiya qilamiz dedi. Ha, olib boramiz endi, iloji yo'q. Ha, Hindistonga? Ha, Hindistonga olib boramiz, dorilar yozib berdi. Men o'zi buyragim uchun keluvdim. Buyrak qoldi-yu, belga, beldikini chiqardi. Yo'q, yaxshi, rahmat. O'zbekistonimizga. Nima, prezidentimizga rahmat, shuncha sharoit qilib qo'yibdi. Yaxshi-da, ha. Qarang, hamma joy nima. Qayerga borsangiz, Hindistonga borasizmi, Amerikaga borasizmi, rahmat prezidentimizga. Ko'p aytilyapti. Narxlar haqida, dori-darmonlar narxlari haqida nima deya olasiz? Narxlar haqida mana aytgan narxiga olamiz. Ha, yo'q. Balandmi, yuqorimi? Baland, qimmatmi dorilar hozirmi yoki balandi ham bor, arzoni ham bor. O'sha qimmat dorilar foyda beryaptimi? Kasallarga foyda berishi hech nima bo'lmayapti. Foydasi bo'lyaptimi? 2 millionga ham olaylik, 3 millionga ham olaylik. Hech qanday nimasi bo'lmadi. Davosi yo'q. Demak, foydasi bo'lmadi. Foydasi yo'q. Ha, siz demak, kasal bo'lsangiz, doim shu antibiotiklardan, dorixonadagi farmatsevtik mahsulotlardan foydalanasiz. Doktor yozib berganlar. Ha, tabiiy yo'l bilan davolanasizmi ko'proq yoki shu dorixonalarga murojaat qilasiz? Yo, tabiiy yo'l bilan hech masiganim yo'q. Murojaat qilmaysiz, tabiiy yo'l. Demak, doim shu dorixonalardan farmatsevtik mahsulotlarga antibiotiklardan foydalanasiz. Ha, shu. Lekin narxlari qimmat. Narxlari qimmat. Yo'q, normal. Masalan, ba'zi dorilar bor, topa olmay qolamiz-da, o'shaning uchun ko'p bo'lsa, mundoq qidirib-qidirib topilishi mumkin. Defitsit dorilar ko'pda. Masalan, bumlada saxrni diabet bor, unga dori qidirish kerak bo'ladi. Hamma yoqda ham bo'lmaydi-da. O'shanga iloji bo'lsa, mana shunaqa ko'p bo'lgan. Hozirgi kunda dorilar narx haqida nima deya olasiz? Narxlari endi e'tiborga ko'p olmaganman. Masalan, defitsit dorilar qimmatdi. Juda qimmat. Masalan, 300 ming, 400 mingga ham dori olamiz. Endi o'zi arzonroq bo'lsa yaxshi bo'lardi. Defitsit kamaytirish kerak. Ha, defitsit kamaytirish kerak. Defitsit ko'p bo'lgani uchun dori qimmat. Masalan, hech qachon kasal bo'lmang. Avvalo, mabodo kasal bo'lgan paytlaringizda shu antibiotiklar iste'mol davolanasizmi yoki tabiiy yo'l bilanmi? Endi uyda o'zi oyimlar doktorlar. Ular o'zi to'g'ri dori yozib beradilar. Antibiotik ko'p ham ichmaymiz. Ular o'zlari biladilar-da, doktor bo'lib turib yaxshi biladilar antibiotik ta'sirini. Qaysi payt ichish kerak, qaysi payt ichish kerak emas. O'shani bilganlari uchun unaqa problem bo'lmaydi bizga. O'shaning uchun bilmadim, endi tabiiy yo'l u eski yo'l degandek-da. O'shaning uchun unaqa ko'p qaramaymiz uni. Men gapiraman. Haqqini nima deya olasiz? Yo'q, tushib qopti chetda. Biz chetdan kelganmiz, bilmaysiz. Nima gapiraveringlar. Dorixonalar mana juda ham ko'p hozir. Sizlarga ko'p deb tuyulmayapti. Yaxshi qulayda, biz ko'rib-ko'rib qaysi arzon, qaysi qulay bo'lsa olamiz. Ko'rgan olib ketavermaymiz. Har birini kirib hisoblatayapmiz. Masalan, qanday bo'lyapti? Arzon olyapsiz.
نرخ حق دادن نمی دیالست نه اومه دار درمانن نرخ کنه خواهد چیزدگن نرسم توپه یعنیز ارزانه امکان قدر بلاین آلی یعنیز ko'proq mana shu bemorlik, kasallik paytida antibiotiklardan foydalanasizlarmi yoki tabiiy yo'l bilan davolanasizlarmi? Hozircha antibiotikdan foydalanyapti. Shunga majbur shu bizga yoqayapti. Dorilarimiz hozir dorixonadagilar, dorilar hammasi foydalimi hozir? Endi biz foydalasini mana biroz yozganini olamiz, foyda beryapti. O'sha foyda beryapti. Foyda beryapti. Shu dorixonalardan dorixonalardagi dori-darmonlarning narxi qadr bo'ldi. O'sha qimmatga sotib olingan dori-darmonlar foyda beryaptimi? O'sha pulga sotib olinganiga yarasha, sotib olinganiga yarasha. Har doim emas-ku, har doim emas. Avvalo kasal bo'lmang, hech qachon mabodo kasal bo'lsangiz, bemor bo'lgan holatda dorixonalardagi dori-darmonlardan foydalanasizmi yoki tabiiy yo'l bilan? Men hozircha aptekadan foydalanamiz, endi tabiiy bo'lsa yaxshi edi. Tabiiyroq yaxshi edi, bezarar bo'ladi baribir. Albatta, ko'p. Narxlari haqida nima deya olasiz? Dori-darmonlar narxi qanaqa? Hammasida har xil. Masalan, hammasida. Masalan, bu bitta qo'yib ikkinchisiga kiring, 10 ming, 20 mingga ham razinasi bor. U betga o'ting, undan arzoni joyini ham topasiz. Hammasi hech qaysi bir xil emas narxlari. Sizning fikringizcha qimmatmi dorilar yoki arzonmi? Albatta qimmatda. Ha, albatta qimmat. O'sha qimmatligiga yarasha tanamizga shifo bo'lyapti. Bilmadim. Siz masalan kasal bo'lmang avvalo, hech qachon kasal bo'lgan taqdiringizda mabodo o'sha antibiotiklardan foydalanasizmi yoki tabiiy mahsulotlardan foydalanasizmi? Foydalanganman. Men foydalanganman. Tabiiy bo'lsa yaxshiroq bo'lar edimi deyman. Yo'q, chunki hamma yerda har xil narxda. Shuning uchun bittadan ko'rib yuraman. Narxlari haqida so'ramoqchiman. Aynan dori-darmonlar bugungi kunda narx qanaqa? O'sha hamma yerda har xil narx, masalan, har bitta dori uchun bittadan kirib yuramiz-da. Hamma aptekada har xil. Yo masalan arzonmi yoki qimmatmi? Bir xil joylarda bitta dori arzon deb bitta dori qimmat. Bir xil joyda qimmat, har xilda. Masalan, bitta dori o'tta arzon bo'lsa, ikkinchi dori o'tta arzon shunaqa. Shuning uchun ham aptekalarga bittadan kirib yuramiz. Ko'proq antibiotiklardan foydalanasizmi o'sha kasal bo'lgan bemor bo'lgan paytingizda yoki tabiiy mahsulotlardan iste'mol qilasizmi? Bu antibiotikdan iloji boricha qancha kun bo'lsinchasida arzon bo'ladi. Narxlar, dorilar narxi, dori-darmonlar arzonmi yoki qimmat? Ishi arzon, dorilar ancha arzon. Qolgan qaraganda ancha arzon. Foydasi qanaqa hozir? Kasallar yaxshi bo'lyapti. Avvalo kasal bo'lmang, hech qachon, lekin kasal bo'lsangiz, bemor bo'lsangiz, antibiotik dori-darmonlardan foydalanasizmi yoki tabiiy dori-darmonlarga murojaat qilasizmi? Tabiiy dorilarga murojaat qilamiz. Ko'pincha qaysi birini iste'mol qilasiz? Dorilarga. Dorixonaning turi ko'p. Men agarda bir davlatda odam bo'lganimda mana shu hamma dorixonalarni bizdirardim-da. Mana makroga o'xshatib bitta dorixona qildirib qo'yardim. Katta. 4 etajli qilib. Ha, mamlakat probkalar bo'lmas edi. To'g'rimi? Dorilarning narxi haqida nima deya olasiz? Narxlari haqida dorilar. Shu paytgacha kasal bo'lmaganmanmi? Ayni endi kasal bo'lmaydi. Nima deya olasiz? Dori-darmonlar narxi baribir qiziqasiz-ku, bilasiz. Ishim tushmagan dori-darmon. Yo'q, xudo saqlasin. Men asal yeyman, durdi yeyman. Demak, siz kasal bo'lsangiz, antibiotik mahsulotlarga emas, tabiiy mahsulotlarga murojaat qilasiz-ku. Mana eshitdik, o'zimizdan tabiiy mahsulotni zo'r bo'ladi-ku. Men ko'p bo'lganman, baribir kerak-ku, bolam sog'lig'i uchun kerak-da olasan-da endi. Naji yo'q bo'lmasa. Dori-darmonlarni narx haqida nima deya olasiz? Qimmatmi yoki arzon? Narxman lekin hozir oldik, unchalik qimmat emas. Foyda beryaptimi mana shu dori-darmon? Oldik, men ko'ribdi endi o'limni. Bugun keldik, ko'rsatib dori-darmon olib ketyapti. Kasallik uchun antibiotiklardan foydalangan yaxshimi yoki tabiiy mahsulotlar iste'mol qilgan? Kim bilan endi oldik, xudo xohlasa shifo berar. Ko'proq antibiotik narsalarni qabul qilasiz. Конечно, ko'pda, keyin bir xil anaqada emas. Hammasi xohlagan narxdan. Shu narx haqida so'ramoqchiman. Narx haqida nima deya olasiz? Arzonmi yoki qimmatmi? Dori-darmonlar hozirgi kunda. Har xilda, hammasida har xil bor. Insofli aptekachilar ham bor, insofsizlari ham bor. Kerak bo'lsa 3 barobar qo'yib olganlari ham bor-da. Qaysi birlari ko'proq? Endi orada chiqib qoladi-da. Endi men Toshkentga bugun birinchi kelishim, endi kirsam
Yesizgina ana qilganimda aytardim. Hozir afsus. Masalan, mana kasal bo'lsangiz, hech qachon kasal bo'lmang, avvalo tabiiy yo'llar bilan davolanasizmi yoki antibiotiklar iste'mol qilasizmi? Yo'q, men umuman tabletka darsi ichmayman. Yo'q. Tabiiy yo'l ham qilmayman, o'zi o'tib ketadi. Shundan o'z-o'zidan organizm yengib yuboradi degan nima bor-u? Immunitet kuchli deysiz. Balkim shunaqa shekil. Endi ko'payib ketgan. Dori-darmonlar narxi haqida nima deya olasiz? Vallarini qaman xarxildi. Masalan, eski narxda qolib ketgan bilan roman bir xillarki, yangi narxda oshib kelgan narx xarxildi. Qimmatmi yoki arzon? Bir xillarki qimmat, bir xillarki arzon. Avvalo kasal bo'lmang, lekin kasal bo'lgan taqdiringizda tabiiy yo'llar bilan davolanasizmi yoki antibiotiklar iste'mol qilasizmi? Asosan doktorga boraman. Yaxshi. Yaxshi yo'q, dardini ko'p qo'ygan yaxshi. Dori-darmonlarni narxlari haqida nima deya olasiz? Arzonmi yoki qimmatmi? Yo'q, narxi bizga qoniqarli. Qoniqarli. Demak, arzon. Arzon, ha. Qimmat emas-da. Kasal bo'lgan vaqtingizda tabiiy yo'llar bilan davolanasizmi yoki antibiotiklar iste'mol qilasizmi? Antibiotik. Hozir nabiram yotibdi, antibiotik qilyapti. Ko'p. Davo bo'lyaptimi nabirangiz? Yaxshi, ko'z emas. Ko'p. Dori-darmonlarning narxi haqida nima deya olasiz? Baland. Lekin masalan o'zim palliatritman. Mana hozir 2 kunligini 270 deb ketyapman. Ana shu narxga, qimmat narxga olgan dori sizga shifo beryaptimi? O'shanga yarasha beradi. Foyda beradi? Beradi. Allohga shukr. Yuralmay kelyapdim. Allohga shukr, 5 yil bo'ldi. Mana bemor bo'lgan paytlaringizda mana ko'proq tabiiy yo'llar bilan davolanasizmi yoki antibiotik mahsulotlarni iste'mol qilasizmi? Tabiiy yo'llar bilan ko'proq. Ko'proq demak, antibiotikdan ko'proq tabiiy yo'llar bilan davolanasiz. Tabiiy yo'llar bilan, ha, Xumsonga chiqaman, tog' toshlarga chiqaman, sanatoriyaga boraman. Antibiotiklar ham doim birga siz bilan. Birga nima deydi? 2-3 oyda bir hafta olaman xolos. Kamroq foydalanasiz. Boricha. Shu yoshga mana 260 daman, lekin nima bo'lmaganman. Mana 4 yildan beri endi don bergan dardi o'qituvchi bo'lib ishlaganmiz salkam. Yo'q, bu yaxshi mana uchun. Dorixonalarimizdagi dori-darmonlarning narxi haqida nima deya olasiz? Qimmat yoki arzon? Sal qimmatligini aytmasangiz bo'ladi lekin. Demak, qimmat. Ozgina qimmati, lekin o'lsa bo'ladi. O'sha qimmatli bo'ladi misol. O'sha qimmatligiga yarasha sizga foyda beryaptimi? Albatta. Kasal bo'lganda tabiiy yo'llar bilan davolanish yaxshimi yoki antibiotiklar iste'mol qilish? Tabiiy, iloji bo'lsa tabiiy. Agar iloji bo'lmasa, keyin antibiotik ikkinchi darajada antibiotik mana uchun. Agar iloji bo'lsa, birinchi navbatda tabiiy. Siz dorixona xodimi sifatida, farmatsevt sifatida dori-darmonlar bugungi kunda qimmatmi yoki arzonmi? O'ziga yarashadi dorilar. Qimmatli ham arzonmi? Ana shu qimmatligiga yarasha foyda beryaptimi insonlarga, nima deb o'ylaysiz? Foyda. Tabiiy narsa yaxshi deylar. Inson kasal bo'lsa, tabiiy yo'llar bilan davolanganligi yaxshimi yoki antibiotik dorilarni iste'mol qilgani yaxshimi? Tabiiy narsa endi oldindan bilmaydi. Tabiiy narsa yaxshiroq. Antibiotik ham yaxshi. Yo'q, men o'zim Buxoro shahridanman. Buxoro shahri bunchalik ko'p emas, albatta. Yo'q, bilmadim. Narxlar haqida nima deya olasiz dorilarni? Hech narsa deya olmayman. Hech qachon kasal bo'lmang, avvalo. Mavoda kasal bo'lsangiz, tabiiy yo'llar bilan davolanasizmi yoki antibiotiklar iste'mol qilasizmi? Endi majbur bo'lsak antibiotik olamiz. Majbur bo'lsak, vrachga borsak o'zi beradi, antibiotik olamiz. Demak, sizga tabiiy yo'ldan ko'ra antibiotik bilan davolanish afzalroqmi? Yo'q, na asnoy, men kasal bo'lmayman hisobida. Balisaga yotmaganman shu paytgacha. Dorixonalardagi dori-darmonlarning narxi qanday deb o'ylaysiz, qimmatmi yoki arzon? Hozir zamonda hammasi qimmat uchun hozirgi zamonda normalni bo'ldi. Endi как сказать на русском, если тяжёлый больный есть, конечно, им тяжело чуть-чуть. А так доступны есть лекарства. Наши доступны есть. Masalan, kasal bo'lsangiz, tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilasizmi yoki antibiotiklarga murojaat qilasizmi ko'proq? Yo, antibiotik ko'p тоже мауза медикма. Шу үчүн антибиотик болмаса болмайды. Анакада табиби хамысы ишонса болмайды тоже. Анака. И ещё как сказать вам? Знаете, всё в меру надо. И лекарства, и лечение, и не увлекаться этим, конечно. Ну сам без лечения мы никуда не можем всё на это. Дор-дармонли ко, бир-бириге окшаш дорили ко.
qaysi birini olishi ham odam hayron bo'ladi. O'rniga, mamini o'rniga olsangiz bo'ladi, buni o'rniga olsangiz bo'ladi deb ko'p dorilar sostavida juda ham o'zgarish yo'q, lekin otlari chalg'itadi odamni. Narxlar haqida nima deya olasiz? Dori-darmonlar hozir qimmatmi yoki arzon, nima deya olasiz? Hozir oladigan pensiyamizga nisbatan olganda juda ham qimmat. O'sha olayotgan doringiz, qimmat doringiz, o'sha narxiga yarasha sizga foyda bera olyaptimi hozir? Endi unisi masalan, og'riq to'xtatadiganlar to'g'ri, ular to'xtatishi mumkin, lekin men bu antibiotik, men bu shamollaganga nisbatan olib ichadigan dorilarni ko'pchiligicha ham unaqa ta'sir qilmayapti. Masalan, kasal bo'lganda tabiiy yo'l bilan davolanasizmi yoki antibiotik mahsulotlarni ko'p qabul qilasizmi? Albatta, tabiiy yo'l bilan. Albatta, tabiiy yo'l bilan, chunki antibiotik asosan odam organizmiga zarar. O'zi otim ham antibiotik deb qo'yibdi-ku, o'shaning uchun tabiiy yo'l bilan harakat qilamiz. Iloji bo'lsa shu yillab antibiotik olmaslikka harakat qilamiz. Aziz tomoshabinlar, bugungi mavzuimiz yuzasidan yurtdoshlarimizni fikr mulohazalarini eshitdingiz. Dasturimizning bugalgi soni yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Yana qanday mavzularda so'rovnomalar o'tkazishimizni xohlaysiz? Fikr mulohazalaringizni izohda qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.